Davom etamiz. Koronavirus bilan bog'liq vaziyat har bir sohaga kerakli tartibda vaqtinchalik o'zgartirishlar kiritmoqda. Jumladan, har yili avgust oyida o'tkaziladigan oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun test sinovlari bu yil 2-sentyabrdan boshlanadi. Shu nuqtai nazardan bu yilgi test sinovlari ochiq maydonlar, bog'lar va stadionlarda o'tkazilishi rejalashtirilmoqda. Ayni jarayonlar boshlanishi oldidan ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun poytaxtimizdagi test sinovlari o'tkaziladigan joylar va abituriyentlar yaratilayotgan sharoitlar bilan tanishtirish maqsadida press-tur tashkil etildi. Press-turni poytaxt o'pkasidan boshladik. 60 gektardan ortiq yer maydonini egallagan Toshkent botanika bog'ida abituriyentlar so'lim tabiat quchog'ida qolaversa, toza havoda, go'zal manzaralardan bahra olib, test sinovlarida ishtirok etadilar. Bu yil ushbu maskan abituriyentlarning hayajoniga guvoh bo'ladi. Bog'da ikkita joy hozirlangan. Bitta umumiy kirish, ikkita guruh uchun 48 nazoratchi ishga jalb etilgan. Imtihon kunlari 30 umumiy kamera ishlab turadi. 5.5 gektar maydonga ega bog'ning ikki hududida test sinovlari o'tkaziladi. Ma'lumotlarga ko'ra, umumiy hisobda bir smena 720 nafar abituriyent test topshira oladi. Hamkasblarimiz bilan navbatdagi manzil tomon yo'l oldik. Bu O'zbekiston Milliy universitetining talabalar shaharchasidagi sayilgoh. Aytish joizki, oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlari poytaxtimizdagi 6 ta obyektda o'tkazilib, ulardan ikkitasi Olmazor tumanida joylashgan. 76 nafar nazoratchi, zamonaviy kuzatuv kameralari qo'yinki, test sinovlarining risoladagidek o'tkazilishi uchun zarur shart-sharoitlar yaratilgan. Jurnalistlar ushbular bilan tanishtirildi. Talabalar shaharchasi sayilgohi 2280 ta abituriyent uchun mo'ljallangan 76 ta guruhda. Bugungi kunga qadar o'sha aynan markazlashgan tarzda kerakli jihozlar, parta, stol, stul, dezinfeksiya tunnellari, dezinfeksiyalash joylari, shtablari tashkil qilish, hammasini bugungi kunga qadar shay holatga keltirganmiz. 24 avgust kuni Rossiya Federatsiyasining Mendeleyev nomidagi Rossiya kimyo texnologiyalar universiteti Toshkent filiali, ikkinchisi Milliy tadqiqot yadro universiteti Toshkent filiali imtihonlari aynan birinchi kuni o'tkazildi. Ommaviy axborot vositalari, shuningdek, Olmazor tumanida joylashgan G'alaba bog'idagi yopiq sahna maydonida bo'lishdi. Mazkur hududning o'ziga xosligi ust qismi yopiqligida. Shu bois ob-havo inchiqliklaridan ham tashvishlanishga hojat yo'q. Ikki smenada bir vaqtning o'zida 16 guruhga bo'lingan holda 480 nafar abituriyent test topshira oladi. Jarayon 27 turli shakldagi kameralar bilan kuzatib boriladi. Test sinovlari uchun, shuningdek, stadion yon atroflari tanlab olindi. Xususan, Paxtakor stadioni atrofi ham imtihon o'tkazilishi uchun jihozlandi. Paxtakor stadioni 3-4 sektorga bo'lingan, ya'ni A, B, C sektorlari. Eng katta sektorimiz A sektori, u yerda 1030 ta odam ketadi. Undan keyin B sektorimiz 785 ta odam hamda C sektorimiz 630 ta odam ketadi. Jami bo'lib 2520 ta odam bir smenada kirish imtihonlarini topshirishga ega bo'ladi. Bu turgan B sektorimiz uzunligi 800 metr bo'lib, eniga 16 metr. Lekin biz ko'rganingizdek 3 metr masofa qoldiryapmiz, sabab har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Favqulodda vaziyat bo'lganda, ya'ni mashina yurishiga joy qoldiryapmiz. Bir so'z bilan aytganda, bilimlar sinovidan o'tuvchi manzillar barcha kerakli jihozlar bilan to'liq ta'minlandi. Shunday qilib, 2020-2021 o'quv yilida poytaxtimizdagi oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun jami 250 711 nafar abituriyent hujjat topshirgan.